Ochiq muloqotlarda yechim topayotgan muammolar. Shu kunlarda Samarqand viloyatining qator shahar va tumanlarida sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Samarqand shahri, Pastdarg'om, Nurobod va Samarqand tumanlari aholisi bilan o'tkazilgan tadbirlar davomida 552 ga yaqin murojaat tinglandi. Ularning 235 tasiga joyida yechim topilgan bo'lsa, 42 nafar murojaatchiga tushuntirish berildi. Qolganlar bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi. Samarqand viloyatida boshlangan ommaviy qabullarda ham murojaatlar ko'p bo'ldi. Muhimi, bunday ochiq, oshkora va jonli muloqotlar barcha soha mutasaddilarining yagona maqsad xalq roziligi yo'lida bir musht bo'lib birlashishiga xizmat qilmoqda. Nurobodlik Sobirxon Samatov O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatining ko'mir ta'minot korxonasi mas'ullaridan tumanning tog'li, tog'oldi va dash hududidagi qishloqlarni uzluksiz ko'mir bilan ta'minlash masalasiga yechim so'radi. Samarqand shahridan Nurobod markazigacha 80 km, tuman markazidan eng olis qishloqlar esa 100 kilometrdan ziyod. Shahardan tuman markaziga, u yerdan qishloqlarga ko'mir olib ketishda esa transport xarajati juda qimmat. Shu bois Sobirxon Samatov Nurobod tumani markazida ko'mir ombori qurib berishni so'radi. Holbuki tuman markaziga yaqin hududdan temir yo'l o'tgan, buning uchun yetarlicha infratuzilma ham mavjud. Ko'mirni tan narxi 300 so'm bo'ladigan bo'lsa, biz hududga borguncha 600 so'mga tushib ketyapti-da. Qishlog'imizga yaqin joydan 10 kilometr joydan poyezd yo'l o'tgan. Shirdan birorta ko'mir ombormi? Ba'zani qurib berishga amaliy yordam berishni so'raymiz. Xalq qabulxonasiga bugun kelishimiz oldin ko'mirga bo'lgan ehtiyojini chuqur o'rganib chiqdik. Kuni kecha biz 25 vagon viloyatga ko'mir jo'natdik. Mana hozir yana bugun 50 vagon otganmiz, kecha otganmiz, bugun yetib keladi. Nurobod tumaniga kelganda yaxshi bir joyni tanlab olamizda. Yangi yilgacha xudo xolasa sizni tumaningizda shu omborxona bo'ladi. Xudo xolasa yangi yil hamma xalq qatori sizni tumaningiz xalqi ham yaxshi kayfiyatda issiq uylarda sog'-salomat kutib olasiz. Murojaatdan so'ng Nurobodning Sadako'l qishlog'i aholisi ko'mir bilan ta'minlandi. Shu kuni tumanning Sazog'on mahallasida yashovchi Rizamat Safarovning murojaati asosida Sazog'on mahallasi aholisiga suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Nurobod katta tuman ekani hisobga olinib, tez orada tumanga yana bitta gaz tarqatuvchi maxsus transport ajratishga qaror qilindi. Kechagi yomg'irlardan so'ng Pastdarg'om tumani, Chandrobod mahallasi ko'chalari ham botqoqqa aylandi. Har yog'ingarchilik mavsumida shu ahvol. O'quvchilar tugul, yoshi kattalar ham loy kechib yurishga majbur. Avtomobil yo'llari qo'mitasi mas'ullari xalqning bu murojaatini joyiga chiqib o'rganar ekan, mavjud muammoni o'z badanida his qilib ko'rdi. So'ng esa qishloqning Ishonch va Zilolbaxt ko'chalarida ish boshlanib ketdi. Qisqa vaqtda mana ikki ko'chaga tosh shag'al to'shashga kirishildi. Xuddi shunday murojaatlar asosida Samarqand tumani Ko'limog'ob mahallasidagi ko'chalar ham tosh yo'lga aylantirildi. Qishloq aholisining asosiy daromad manbalaridan biri tomorqa. Ekin degani suv bilan unadi, obi hayot yetib kelishi uchun esa ariq zovurlar ravon bo'lishi lozim. Suv xo'jaligi vazirligi mas'ullari ommaviy qabulda bu kabi masalalarni ko'rib chiqar ekan, bu muammolarni hal qilishga kirishdi. Misol uchun Samarqand shahri Xishraf qo'rg'onidan o'tuvchi Iklon arig'i loyqa qum bilan to'lib qolgan. Oqibatda ekinlarga yetarlicha suv yetib kelmayotgan ekan. Shu hududda yashovchi Karim Turopovning murojaatidan so'ng uzunligi 3.4 km zovurni tozalash ishlari boshlandi. Bu bilan 8 mahalladagi 670 ta xo'jalikning 340 gektar tomorqasi hamda 10 ta fermer xo'jaligining 220 gektar ekin maydoni barqaror oqar suv bilan ta'minlanadi. Samarqand viloyatidagi xalq qabulxonalari va sektorlar hamkorligi kommunal sohadagi muammolarni ham hal qilish imkonini bermoqda. Bu yo'nalishdagi muammolarni birgalikda o'rganish va hal qilishdagi ishlar natijasida ayni paytda Samarqand tumani Ko'nigil qishlog'ining 2,5 mingdan ziyod aholisini ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida 3,5 km tarmoq tortilmoqda. Yoki Samarqand shahri Sartipo massivi aholisiga avvallari sutkasiga 4-5 soat ichimlik suv berilar edi xolos. Xalq qabulxonasi o'rganishlari so'ng massivda 4,5 km ichimlik suv tarmog'ini yangilashga kirishildi. Bu bilan mahalladagi 3,5 mingdan ziyod xonadonga uzluksiz ichimlik suvi yetkazib beriladi. Ommaviy qabulda bu boradagi yana qator murojaatlar asosida yangi loyihalar ishlab chiqiladigan bo'ldi. Muloqotlar davomida Oliy sud mas'ullari 98 ta murojaatni ko'rib chiqdi. Ular asosida tashkil qilingan sayyor sud majlislari natijasida jazo muddatini o'tayotgan 17 nafar mahkum muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilindi. Samarqand viloyatidagi manzil koloniyasidagi 4 nafar mahkumning o'talmay qolgan jazo muddati yengiliga almashtirilib, oilasi bag'riga qaytarildi. Muloqotlar davomida ijtimoiy sohaga oid ham qator murojaatlar joyida hal qilindi. Samarqand shahri Motrud mahallasida yashovchi Rafoat Asliddinova 25
o'rinli uy bog'chasi tashkil etgan. Talab oshishi bilan uy bog'chasini kengaytirish zarurati tug'ilgan. Biroq buning uchun Maktabgacha ta'lim vazirligi bilan bitim tuzish zarur. Rafoat Asiddinova vazirlik mutasaddilariga ayni shu masalada murojaat qilgach, shu yerning o'zida vazirlik va tadbirkor o'rtasida bitim tuzildi. Bu bilan qo'shimcha 4 ta ish o'rni yaratiladi. Bog'chaning qamrovi esa 2 barobarga oshadi. Ommaviy qabullarning ilk kunida asosan Samarqand shahri, Samarqand, Pastarg'on va Nurobod tumanlaridan kelgan 535 nafar murojaatchining 539 ta masalasi ko'rib chiqildi. Ularning 235 tasiga joyida yechim topilgan bo'lsa, 42 nafar murojaatchiga tushuntirish berildi. 262 ta murojaat bo'yicha esa aniq muddat va mas'ullar belgilanib nazoratga olindi. Qabullar yakunida vazirliklar, idora va tashkilotlar mutasaddilari, sektorlar rahbarlarining murojaatlar bilan ishlash holati bo'yicha hisobotlari tinglandi. Har bir soha bo'yicha mutasaddilarning bu boradagi faoliyati tahlil qilindi. Samarqand viloyatida ommaviy qabullar davom etmoqda.